Assalomu alaykum qadrli chempionat aziz sayti muxlislari, bizni YouTube kanal orqali kuzatib borayotgan aziz yurtdoshlar, sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mana hozir O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tashabbusi bilan tashkil etilayotgan ajoyib bir tadbirga yo'l olish arafasidamiz. Xabaringiz bor, bu yil O'zbek futboli tashkil etilganiga roppa-rosa 110 yil to'ladi. Aynan mana shu tadbir bu yil Jizzax viloyatidan boshlanyapti. Mana hozir barcha jam O'zbek futbolining yaqin o'tmishdagi yorqin yulduzlarini ko'rib juda ham xursand bo'lamiz. Haqiqiy tarix, jonli tarix bu yerda. Mana hozir avtobus yurish arafasida sizlarni ajoyib bir 2 kunlik safarga taklif etamiz. Hammasi oldinda eng yaxshilarini aynan chempionatga taqdim etadi. Hozir mana Jahongirdan iltimos qilamiz. O'zbek futbolining tirik afsonalarini ko'rsatishlari mumkin. To'lagan aka, Soqov birodar aka, Abdurayim, xullas hamma shu yerda biz bilan qoling. Biz Jizzaxga yo'l olyapmiz. Bu yo'q bo'ladi, zamirsiz. Oybek. Qadrli chempionat aziz muxlislari, biz Jizzax shahriga yetib keldik. Hozirgina mana shu yerda dastlabki tadbir o'tkazildi. Unda delegatlar, ya'ni futbolimiz faxri mehmonlarimiz aynan mana shu yerda Sharof Rashidov O'zbekiston Respublikasi, ya'ni mustaqil davrgacha bo'lgan O'zbekistonning davlat rahbarlaridan biri, 1983 yilgacha O'zbekistonni boshqargan Sharof Rashidov haykali poyiga gulchambarlar qo'yishdi va aynan mana shu yerdan Jizzax viloyatida o'tkazilayotgan O'zbek futbolining 110 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar boshlandi. Demak, hammasi oldinda, bizni kuzatishda davom eting. Futbol sizsiz, izle koledigen. Geçim adam oyunlarınızda kırgan mısın? Rahmet, rahmet. Rahmet, rahmet digemez bana, bizi son rahbar yaptınız. Bizi okulam sizlerin şinası. Rahmet digemez bulalım. Rahmet digemez bulalım. Allah'u Rabbil Alemin. Ey Allah'ım yaratkenizge, kursatkenizge, bana şimdi hamamızı, aziz farzatlarını verip koyganızge, hamamızı sağ salamat kılıp yorunuzu koyganızge, Allah'ım ge hamdü sanavlar bütün. Ölü hayvan, Romalı canımızın hatta siteleri bu. Bana şu konadollarda, Romalı canlı ömürleri ge, rızkları ge, Allah'ım bereket söylemiz. Bana bugün şimdi Romalı canlı İslam, bana şu Toşkan'ı işe koy takımızdan, bana aziz insanlarımız, kilip tabrik edeceğini ki budur işte. Bunlar ge. Maydan tekiz. Kaptak dümalak. Bu yengahını yarısı çırak. Muhlis ahli yana dost unak. Sodiyana zafer kuşkender. Ta futbol zinde sahatiyle okusadı ben. Hemen dinle ve şovuşu. Bizden ta futbol bilse. Cem uladır hayallar uylar. Dilge sığmaz şuhşen küyler. Üleşedir tüylerge tüyler. Sodiyana zafer kuşkender. Aşık otsak alçı turarken. Mert yiğitler kükrek girerken, butsa geldin kuzge sürerken, soduyana zafer kuşkende. Kuzne tikim nurlu ıkbolge, sözlerimi okşatıp bolge, sır açamen inter futbolge, soduyana zafer kuşkende. Yönetemez mi? Tatlı ondan alıp zor ilham, kir yazımı hakka tütüner behram. Gah kuş kalır, mayit ule can, soduyana zafer kuşkende. Yeah.
nafar qishlash qilib turdi. Aynan mana shu xonadonda Jizzax futbolining faxriysi Bahromaka Siddiqov yashaydilar. Ular bu yil 83 yoshga to'ldilar. Hozir O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi mutasaddilari aynan shu xonadon tashrif buyurib Bahromakani ziyorat qildilar. Buni esa bevosita videoda ko'rishingiz mumkin. Obo chempionat azizi. Ana bu kim muhbir? Alimovmi? Kamoliddin Alimov. Duo qilamiz ana. Ha, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarga ham kelinglar. O'zbekiston termasi ham viloyat chempionatiga qatnashib huquqini olsin, egallasin. Yaxshi niyatlar bizlar. Hozir O'zbekistonga ham katta futboliga katta e'tibor berilyapti. Prezidentimiz tomonidan Jizzaxda akademiya bo'lyapti. Jizzaxda akademiya tashkil etildi, stadionimiz ham so'g'on ko'rsatyapti. Stadion Afrika Kubogi o'ynaydi xudo xolasa bu yil. Xudo xolasa. Stadion chempion bo'lsa yaxshi. Yaxshi niyatlarga yetamiz xudo xolasa. Amin. Alloh akbar. Umri uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat dada, rahmat. Rahmat. Nariman aka, Anvarman. Anvar aka. Nariman aka, Ravshan. Ravshan Haydarov, Nariman aka. Akajonim, salomatsiz. Sog' bo'ling. Salom alaykum. To'lagan aka. Salom alaykum, aka, yaxshimisiz? Ya vas mnogo naslishan, ya s detstva. Ну, майло, у нас времени, наверное, мало. Я бы хотел еще поговорить с вами. Ничего, поговорим. Я рад вас видеть, слышать. Молодцы это. Самое главное, вот видите, вот это уже счастье. Да, вы меня извините, у меня немножко... Хизматларызда хабамыз розыбыз. Фига узбей футболиге, айдықсы джизах футболиге. Я да мында... Хашқары яри, ой яри, елдеді ұшырыш хабамыз кедасыз. Обрақ. Айткан ескесін. Xush kelibsizlar mehmonlar. Salomat bo'ling. Sog' bo'linglar sizlar ham. Narvon aka, tuzdingmisiz? Namoz joyidami? Rahmat, rahmat. Esladingizmi meni? Roshan Haydarovni. Ну, istamayman. Не, это с отцом много, это за Сайтрин ака. Yo'q, Haydarov. Это Haydarov, Roshan Haydarov. Ravshan Akmalovich. Сейчас я скажу, это трактор. Трактор. Он и ланчкан, хам, стадионаны, трактор. Рабочий крестьянский команда, блин. Потом этот, Рахатцы тоже были, Рахат команда. В Кибрае команда была. Да. Qadrli muxlis, davom etamiz. Biz ayni daqiqalarda Jizzax shahridamiz. Jizzaxda o'zbek futbolining 110 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar davom etmoqda. Biroz avval futbol faxriysi Bahrom akaning xonadonida bo'lgan edik. Bahrom buva bizga duo berdilar va mana hozir yana bir Jizzax futbolining faxriysi Narimon aka Abibullayevning xonadonlariga yetib keldik. Mana shu ikki qavatlik binoda ular bugungi kunda istiqomat qilyaptilar. Farzandlari Dilaver Abibullayev bugungi kunda Jizzaxda Sog'liqni akademiyasida faoliyatini olib boryapti. Murabbiy sifatida mana futbol oilasi desak ham bo'ladi. 63 yoshga bugun qadam bosdilar. Narimon aka payg'ambar yoshi. Men hozir mana ular bilan uchrashuv davom etyapti. To'lakan Isoqov, Ravshan Haydarov bevosita suhbatlashyapti. Ularga o'sha Jizzax futboli haqida ma'lumotlar beryaptilar. Jizzax futboli aynan bu yerda o'sha professional darajada 1968-69-yillarda kirib kelganligi o'z davrida bu yerda Gennadiy Krasinskiy o'zbek futbolining afsonasi o'ynagan murabbiy sifatida faoliyat olib borgan shundayki Kaprov ko'p mutaxassislar men hozir esim kelgan aytyapman. Undan tashqari Rauf Inileyev bu yerda faoliyat olib borgan va Rauf Talgatovich e'tiborga molik jihati Jizzaxni o'zining ikkinchi uyi sifatida tanolada e'tirof etadi. Xullas, davom etadi bizning reportajimiz va shu yerda aytib o'tish kerakki, Narimon Abibullayevning shogirdlari orasidan Jasur Hasanov aytishimiz mumkin, hozirgi kunda ham futbol o'ynayapti. Undan tashqari Andrey Vlasichev o'zbek futbolini shu 20-chi asr boshidagi futbolni kuzatganlar bo'lsa, albatta bu futbolchi haqida ma'lumotga egalar. Xullas, biz hozir Narimon aka Abibullayevni ziyorat qilyapmiz. Undan tashqari bugun kunning ikkinchi yarmida bir qator tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Ular orasidan Jizzax futboli faxriylari hamda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi faxriylari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvini ham albatta biz bilan birgalikda kuzatib boring. Reportajimiz davom etadi. Amen.
O'zbek futbol tashkil etilganiga 110 yil to'ldi. Aynan shu munosabati bilan yurtimiz bo'ylab aynan mana shu sana keng nishonlanadi. Aynan Jizzax viloyatidan bayram tadbirlarini nishonlash boshlandi va aynan kez davom etmoqda. Biz hozir Jizzax viloyati hokimligidamiz. Bu yerda bir necha daqiqalardan so'ng viloyat hokimi Ergash Saliyev boshchiligida matbuot anjuman o'tkaziladi. Matbuot anjumandan avval esa O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi rahbariyati, umuman futbolimiz afsonalari ishtirokida ham uchrashuv o'tkazilishi rejalashtirilgan. Matbuot anjumanida barcha savollarga javob beriladi. Xususan Jizzax viloyatida mana shu futbolga qaratilayotgan e'tibor samarasi o'laroq nafaqat o'sha futbol balki futzal, ayollar futboli ham rivojlanib boryapti. Aynan matbuot anjumanida shu haqda ham so'z borishi kutilyapti. Bizni kuzatishda davom etding. Demak, Jizzax viloyatida o'zbek futbolining 110 yilligiga bag'ishlangan bayram tantanalari davom etadi. Birinchi navbatda davlatimiz rahbari tomonidan mana shu sportni rivojlantirishga juda katta e'tibor berilyapti. Kuni kecha o'tkazgan selektorlarda ham rahbar hurmatli prezidentim Shavkat Miromonovich Mirziyoyev alohida aytdilar-da, keyingi navbatdagi selektorni biz sportni rivojlantirishga bag'ishlaymiz deb. Endi bilasizlar, hech bir soha sport kabi davlatni tez dunyoga tanitmaydi. Qayerda sport musobaqalari bo'lsa, qayerda mana shu bizning sportchilarimiz mana shu birinchi o'ringa chiqadigan bo'lsa, O'zbekiston bayrog'i ko'tariladi, O'zbekiston madhiyasi chaladi. Hozir ham ko'p davlatlar butun dunyodagi 200 ga yaqin davlatlarni bir-birini tanimaydi fuqarolar. Lekin mana shu sport orqali qaysi bir davlatlarga borib shu chiqishlar qilganda bizning O'zbekistonimiz, mana shu yangi O'zbekiston qurilyapti. Va shu yangi O'zbekistonni ham boshqa fuqarolar, davlatlar biladi, davlat rahbarlari biladi, lekin fuqarolar juda muhim. Men ko'p qabul qilaman mehmonlarni, nafaqat Yevropadan, o'sha sobiq ittifoqdan ham ko'p mehmonlarni qabul qilsak, ular bugun mana shu oxirgi 5 yilda O'zbekistonda bo'lgan islohotlarni, qurilishlarni ko'rib lol qolyapti, sababi nohaqki shuncha qisqa davr ichida shu narsani qilish mumkin. Albatta, bu birinchi navbatda hurmatli prezident Shavkat Miromonovich mana shu barcha sohalarga mana shu 2016-yil sentyabrdan agar hisoblaydigan bo'lsa, shu barcha sohalarga berayotgan e'tiborlari. Va albatta, alohida sport haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Bilasizlar, mana yaqinda alohida turizm va sport vazirligini ham ikkiga bo'lishlarining sababi bu mana shu Fransiyadagi bo'layotgan olimpiadaga tayyorgarlik, ommaviy sportni rivojlantirish. Endi biz bilasizlar 30 ga yaqin olimpiya sportchilari bor, 35 ga yaqin noolimpiya sportchilari bor. Biz viloyatda har birta sport turi bo'yicha o'zini federatsiyasini tashkil qilganmiz. Shu sohaga qiziqayapti viloyat tashkilot rahbarlari, hokimlar tashabbus bilan mana shu federatsiyani boshqarib turibdi. Endi bugun Jizzax oldingi 20-15 yillik Jizzax emasdi. Juda ko'p bugun 200 ga yaqin xorijiy korxonalar, qo'shma korxonalar bugun faoliyat olib boryapti. Va albatta ularda ham bilasizlar, xuddi boshqa davlatlarda qanday qiziqsa sport bilan, shular ham bizning viloyatimizga kelib, o'zlari mana shu hozirgina biz suhbatda aytdik-ku, shu tashkilotlar qatnashdi. Viloyat hokimining futzal bo'yicha musobaqasi. Mana shu tashkilotlar orasida qo'shma korxonalar ham bor edi. Ular ham qiziqyapti, ular ham mana shu futbol va boshqa sport turlarini rivojlantirishga o'zini hissasini qo'shib bormoqda. Davlatimiz rahbari bugun hudud rahbarlaridan ikkita narsani talab qilyaptilar. Birinchi navbatda albatta tinchlik, aholini
bugünkü ertangi kunini o'ylash, bu narx-navo barqarorligini ta'minlash va albatta aholini sog'lig'ini bizlardan talab qilyapti. Bilasizlar, tibbiyotni rivojlantirish bu o'z yo'liga, ya'ni tibbiyotga ko'pincha kasal odam boryapti. Kamdan-kam bugun hali o'rganganmiz profilaktika qilishga, lekin ikkinchi tomon aholini sog' ushlab turish bu sport. Mana nima uchun bu sportga prezidentimiz topshirig'i tufayli Jizzax viloyatida men bosh barcha sektor rahbarlari, barcha faollar juda katta e'tibor beryapmiz. Albatta, birinchi navbatda ommaviy sportga. Va bugun shaxsan rahbarimizni tashabbuslar bilan, topshiriqlar bilan mingga yaqin sun'iy qoplamali sport maydonlari, yopiq zallar viloyatda qurildi. Mana hozirgina alohida gapirilishdi. 32 milliardga futbol mahorat maktabi qurilyapti, akademiya nom beryapmiz. 36 milliardga qurilyapti Suudiyona akademiyasi. Nima uchun bular qurilyapti? Sababi bugun mana shu akademiyalarda, endi akademiyada futbol mahorat maktabi deb boshlaganmiz. Mana shu akademiyalarda 11 yoshdan 17 yoshgacha yoshlar shakllanadi. Biz bugun mana chet ellik Angliyadan ham mutaxassislarni jalb qilyapmiz. Bunga bugun imkoniyatni bizga rahbarimiz yaratib berganlar. Sababi albatta har bitta bilasizlar, agar futbol haqida gapiradigan bo'lsak, Angliya bu futbolni vatani. Bugun mana ko'rdinglar, O'zbekiston futbol faxriylari ham bu yerda qatnashdi va ular ham ta'kidladi, shu Angliyadan murabbiylarni jalb qilishimiz albatta samara berishi kerak deb. Endi har bitta sohani rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, futbolni, sportni qaysi bir turini rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, albatta musobaqalarni ko'p qilish kerak. Birinchi navbatda shu musobaqalarga taniqli sportchilarni ham jalb qilish kerak, chunki yoshlar taniqli sportchilarni ko'rib o'sadi-da, shularni shundan andoza oladi. Va men o'ylaymanki, shu natijasida mana shu 11 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan bolalarimizda asosiy qismi, 90% bugun ya O'zbekiston chempionlari o'zini yoshida, ya kumush sohiblari, ya bronza sohiblari bo'lib. Ha, viloyatimiz futbol jamoasi, futzal jamoasi bugun bilasizlar, O'zbekiston terma jamoasini 80% tashkil qilmoqda. Va bugun xabarlaringiz bor, Qirg'izistonda Osiyo futzal chempionatiga saralash musobaqalarida qatnashishga mana hozir ruxsat so'rashdi, Toshkentda tayyorgarlikni olib borishyapti. O'tgan yilgi natijalar ham albatta o'zini ko'rsatib berdi. Suudiyona katta futbolimiz ham ilk bor Jizzaxlar tarixida bronza, kumush sohibi bo'ldi. Ayollar jamoasi, prezidentimiz umuman gender tenglikka, ayollarni sportga jalb qilishga juda katta e'tibor beryaptilar va o'tgan yilgi natija shunday bo'ldiki, Suudiyona Women, ya'ni ayollar futbol jamoamiz O'zbekiston chempioni bo'ldi. Bu o'z yo'liga va albatta bilasizlar, chempionatdan tashqari kubok ham qo'yiladi, mana kubok sohibi ham bo'lishdi. Prezidentimiz hozir e'tiborlar haqida gapirib, aynan mana shu intervyuni aytdi. Prezidentimiz boshchiliklarida hozir yig'ilish bo'lyapti. Sport. Shunday. Kecha aytdim, mana kechagi selektor shuni aytdilar-da. Hozir aynan mana shu daqiqalarda bo'lyapti. Endi yana savol bordi. Prezidentimiz yana bir gaplari bordiki, o'sha mashhur sportchilarni o'sha holatdan yakunlagandan keyin ular maktablarini tashkil qilish bo'yicha aynan Jizzax viloyatidan yetib chiqqan sportchilarni poytaxtda qolib ketmasdan, shu Jizzax viloyatiga yana qaytib, aynan jizzaxlik yoshlarga o'rnak bo'lib, bu yerda o'zlarini maktablarini ochishlari, faoliyatlarini davom ettirishlari uchun qanday bir amaliy ishlar amalga oshirilyapti? Keyin yana bir savol, mana hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, 45-ta mehmonxona xalqaro talablarga javob beradigan. Jizzax viloyatida katta sport musobaqalariga bu kunda mezbonlik qilishga qanchalik tayyor va qachon shu musobaqalar o'tkaziladi? Chunki bu Jizzaxning yana ham o'sha xalqaro maydonda nufuzini oshirishga xizmat qiladi bu musobaqalar. Endi birinchidan bilasizlar, mana shu Suudiyona katta erkaklar jamoamiz ikkinchi o'rin olgandan keyin albatta endi iloji yo'q, biz qaysidir chet el jamoalarini Osiyo saralashda qabul qilamiz, ular bu yerda mehmon bo'ladi. Shuning uchun ham bu bitta yo'nalish. Ayollarimiz endi bu chempion bo'lgandan keyin o'zimizni davlatimizda bular orqali ham yana jamoalar beri keladi. Futzal bo'yicha ham biz mana xudo xolosa 8 ta o'yin qoldi, shu bilan futzal musobaqasi tugaydi Oliy Ligada va bugun birinchi o'rinda ketyapti 69 ochko bilan, ikkinchi o'rin 62 ochko bilan. Ya'ni biz bugun 90% aytishimiz mumkinki, shu Jizzax viloyati futzal jamoasi O'zbekiston chempioni bo'ladi va bular orqali ham albatta xorijdan bizga biz qabul qilishga imkoniyatlarimiz bor. Uni
Xabarlarimiz bor, O'rta Osiyoda yagona bo'lgan Baykal Motor Extreme trassa qurganmiz. Bu 3400 tomoshabinga mo'ljallangan 400 metrlik trassa qurilgan. Bu yagona O'rta Osiyoda. Bizdan tashqari Shanghai va Tokioda bor. 8 yil bo'lgan Baykal Motor Extreme bu Olimpiya, yozgi Olimpiya sport turlariga kiritilgan. Shuning uchun bu sohada ham biz chet ellik shu sohada sportmenlari kelib bizni shug'ullanishyapti. Endi jizzaxlik sportchilarni qaytarish albatta bu bo'yicha biz ishlayapmiz, lekin bugun agar kimdir bizani mana shu viloyat hokimi kubogida qatnashayotgan futzal jamoaga agar nazar tashlaydigan bo'lsa, shularni 50% boshqa viloyatlardan kelib bizni jamoalarimizda o'ynayapti. Ya'ni nafaqat biz o'zimiz jizzaxliklarni bu yerga jalb qilish, biz umuman O'zbekistonda shu sohada o'zini ko'rsatgan, bugun tomoshabinlar yaxshi taniydigan futbolchilarni ham jalb qilyapmiz. Albatta bilasizlar, mana yaqinda yoshlar orasida boks bo'yicha Osiyo chempionati bo'ldi va Osiyo chempionatida O'zbekiston 9 ta oltin medal bilan jamoa bilan birinchi o'rin olib kelishdi. Mana shu 9 ta oltin medalning ichida 3 ta oltin medal jizzaxlik bokschilarga to'g'ri keladi. 10 ta kumush medal bilan qaytib kelishi, shu bitta kumush medal ham jizzaxlik bokschilarga tegishli. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari topshirig'i bilan biz Paxtakorda Bobo Usmon Botirov nomli maktabni ham, boks maktabini ham hozir tashkil qilyapmiz va boshqa o'zimizni ham taniqli sportchilarni viloyatga chaqirib, ularni maktabini shakllantirishimiz kerak. Sababi baribir mana o'zlari ham mana yaqinda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligini alohida tuzganlarda ham bu yerda bitta masala qo'yilyaptilar-da. Nuroniylar, keksalar, tajribasi borlar yoshlarga o'rgatsin dedi. Bu faqat qanaqadir sohalarda ham, bu sportga ham tegishli, shuning uchun biz bunga juda katta e'tibor beramiz. Rahmat javoblar uchun. Oxirgi kichkina savol, Sug'diyona jamoasi ochilish turnirida ishtirok etdi. Jamoaga baribir chempionlikdamiz. Qanday vazifa qo'yilyapti va ularni rag'batlantirish bo'yicha? Endi xabarlaringiz bor. Bizga o'z tashabbusi bilan O'zbek energiya tizimlari homiy bo'lib qatnashdi o'tgan yili va juda katta yordam ko'rsatishdi va o'ylaymanki, mana shu ikkinchi o'rin olishganda shularni ham hissasi juda katta deb hisoblayman. Va bu yil ham biz albatta prezidentimizni O'zbekistonni futbolni rivojlantirish bo'yicha qabul qilingan qarorlari asosida mahalliy byudjetni ham ortilgan qismdan yordam beramiz va yordam berib kelyapmiz. Va bugun biz sizlar bilan 2-3 ta yangi qurilayotgan sport maydonlarini aytgan bo'lsak, bu sport maydonlari ham mana shu Suudiyani katta jamoamizga ham yana bitta shu kelajakda o'ynaydigan maydonlar qilib yaratilyapti. Shuning uchun bularning hammasi albatta byudjetdan qilinyapti, respublika byudjeti, mahalliy byudjeti. Va o'ylaymanki, sharoit yaratish, ularga ertaga mehmonxonalarni yaratish yanada bu imkoniyatni kengaytiradi deb hisoblayman. Agarda shaharni chekkasiga chiqqan bo'lsak, alohida mana shu Suudiyadan tayyorlanadigan alohida maydonlar bor, ko'rgan bo'lsanglar, o'sha yerda dam oladigan joylar, o'zaro qandaydir seminarlar, uchrashuvlar o'tkazadigan joylar ham o'tgan yil yaratib berildi. O'yin boshlandi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi va Jizzax viloyati futboli faxriylari o'rtasidagi uchrashuv yulduzli tarkib chinakamiga maydonda harakat qilishyapti. To'g'ri, ularning biroz yoshlari katta bo'lgan bo'lishi mumkin.
biraz vazgeçip toplayan bu işlerim mümkün. Lakin tecrübeni hiç kim tartıp olmaydı. Tecrübe bugün maydanda özünü sözünü aytadı degan umiddamiz. Mana mezbonlarning hujumi o'ng qanotdan rivojlanyapti. Qulay vaziyat. Yo'qqa chiqarildi. Kozim Qayumov to'pni qaytarib yubordi. Dastlabki xavfli vaziyat o'sha birinchi daqiqaning o'zidayoq sodir etildi. Lekin so'nggi zarba noaniq bo'ldi. Bir hisob bilan yakunlandi. Oldinda barchangizga eng qiziqarli bahs. Aziz futbol ustalari, O'zbekiston futbol faxriylari hamda Jizzax viloyati futbol faxriylari o'rtasida bugun demak maydonga tushgan mehmonlarimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist futbol faxriysi Qodirjon Qayumov. Assalomu alaykum Nodir aka, bugungi o'yin haqida fikrlaringiz umuman? Bugungi o'yin mana haqiqiy bu yil bugungi o'yindan boshlanyapti. Bu yil futbolimiz bir yuz o'yin bo'ldi. Juda katta bayram, bu har bitta viloyatlarda bunaqa shoular, festivallar bo'lib o'tadi. Buni ko'rib o'tganingizdek, birinchi 2022 yilda birinchi marta boshida Jizzax viloyatida bo'lib o'tyapti. Shuncha bayramona kayfiyat, daryo shular viloyat xalqini ham, yuzlari ham shaxsan ishtirok etishyapti bu bayramda. Bugun kecha, bugun erta, juda katta Jizzax viloyatida bayram. Bunaqa bayramlar har bitta viloyatda bo'lishi kutilyapti va bizlar bu chorlab qolamiz. O'zbekiston terma jamoasi afsonaviy trik afsona deyishadi. Biz afsonalar hammasi qatnashyapti. Murod Abdurahimov, Shirin, hamma-hammalari shuni sportlar trenerlari shuni toshyapti. Bilamiz o'sha Yevropada tez-tez shu faxriy futbolchilar o'rtasida turnirlar, o'yinlar tez-tez tashkil turiladi. Bizda ham qanday tashkillashtirish kerak deb o'ylaysiz bu borada ishlar? Bizda endi oldindan ham bo'lib o'tardi, bu prosta yashirincha yoki bir ommaga chiqarilmasdi. Oldindan bizda ham to'la uchrashuvlar bunaqa faxriylar o'ynab turardi. Shunchaki ommaviy tadbirga aylantirib ulgurmagan edi. Hozir mana o'sha ommaviy axborotdan tayyor qilyapti boshqa bo'lyapti. 2 yil oldin pandemiya bo'lib qoldi. Shu bo'yicha bundan keyin butun Yevropa, bizni Osiyomizda ham, O'zbekistonimizda ham bunaqa bir qator tadbirlar bo'lib bo'lgan. Bundan keyin ham ko'paytiramiz, xudo xohlasa. Rahmat. Assalomu alaykum Furqat aka, bugungi o'yin haqida fikrlaringiz? Nima deymiz endi, Jizzax o'zida katta bayram ekan, festival, uch kunlik, yaxshi bo'ladi. O'yinlarimiz ham bunaqa. Futbolchilar shouda edi, Jizzax faxriylari kelishgan, faxriylari Toshkentdan kelib, futbolchilar, Jizzax o'ynagan futbolchilar ketib ketgan bilan o'ynagan. Bu o'yin orqali yoshligingizni esladingizmi, yana yodga oldingizmi, qaytaringizni? Toliqish bo'ldimi? Nega qoniqish bo'lmaydi? Bilasizmi, bu yerda futbolchilar shogirdlarim bor. Futbolchilarga o'ynagan bolalar, men bilan birga o'ynagan bolalar bor. Bu darajadagi o'yinlar qanchalik tez-tez tashkillashtirib turish kerak deb o'ylaysiz? Toshkentda Toshkent faxriylar o'ynaydi. Rahmat Furqat aka, assalomu alaykum Shuhrat aka. Bugungi o'yin haqida fikrlaringiz? Mana o'zingiz guvohi bo'lyapsizlar. Futbolimiz 100 o'yinligiga bag'ishlab Jizzaxda juda katta tadbir bo'lyapti. Hozir Jizzax faxriylar jamoasi, O'zbekiston terma jamoasi guvohi bo'lyapsizlar. Juda jangovar
ruhda yetiyaptı. Öylemek ki bunaki tadbirler her bir rivayetimizde oluydu. Boşlanışı Cizak'ta oluyordu. Daha olası bunaki tadbirlerimiz bir yıl çok oluyordu. Bundan fakat özgü futbolu yutadı. Siz oynayan davırdaki Uzbekistan çempiyonatı bilen hazır ki davırdaki Uzbekistan çempiyonatı kendi fark var orası da? Şimdi doğrusu yapma o zaman takip bolçu sıfatta yapmayı doğru kemagen bolardı. Doğrusu bunu muhlisle bakalım yaşadığı oluyma. Lekin futbolumuz var ve olduğu karapsızca yaptı. Avrupa'da bilamiz tez-tez shunday o'yinlar tashkil qilinadi, xayriya o'yinlari. Bizda ham bundaga munosabat qay darajada deb o'ylaysiz? Bu mana o'zingiz guvoh bo'lyapsizlar. Har yildan yilga har xil musobaqalar tashkil etilyapti, har xil turnirlar bo'lyapti. Bunaqa tadbirlarni ommaviy sportni, ommaviy futbolni rivojlantirish faqat yaxshilik olib keladi. Faqat yaxshilik olib keladi. Rahmat. Bunaqa tadbirlar ko'proq bo'lishini xohlayman. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugungi o'yin haqida fikrlaringiz? Yaxshi chiqyapti o'rtoqlik uchrashuvi. Chiroyli o'yin bo'lyapti. Sizni ko'rmayapti o'shanday. Mehmonlarga rahmat. Mana shu O'zbekistonimizda 110 yillik yosh yaxshi bo'lyapti. Mana shunaqa uchrashuv ko'proq bo'lib tursa yaxshi bo'ladi. Ertaga Sug'diyona klubi Olimpik bilan to'qnash keladi. Jamoangizni yutamiz. G'alaba. O'zi umuman mavsumdagi imkoniyatlarni qanday baholaysiz? Sug'diyonanikimi? Yaxshi. Ertaga yutsa birinchi o'rinda. Ofka kubogida qaysi bosqichga yetib boradi deb o'ylaysiz? Ofka kubogida endi saralash matchida omad tilaymiz. Saralash matchidan esa omad chiqib, Ofka kubogini qo'lga kiritishga tilakdosh bo'lamiz. Bu Dinamo o'yin Jizzaxda o'tayotgan O'zbekiston futbolining 10 yilligiga bag'ishlab o'tayotgan katta bayram tadbirlari programmasida Toshkentdan mana mana bu assotsiatsiyamiz vitse-prezidentlari, viloyatdan trenerlar kim vaqti bor, o'yinchilar, veteran faxriylar yig'ilib shu Jizzaxda o'tayotgan bayramga o'zimizni ham qo'shilishib, hissamizni qo'shib ketish niyatida mana shu o'yinga keldik. Endi o'yin teng kuchlar bilan o'yin ketyapti. Qiziqarli o'yin bo'lyapti. Hammadan ham bu yerda atrofda o'tirgan anaqa muxlislar, yosh futbolchilar bu yerda O'zbekiston futbolining yulduzlarini ko'rishyapti. O'ylaymanki, bu eng muhimi. Bayram mana bu darajadagi turnirlar qanchalik tez-tez tashkillashtirish kerak desiz. Yevropada bilamiz, tez-tez xayriya o'yinlari tashkil etiladi. Endi fursatdan foydalanib barcha O'zbekiston bayram tadbirlari programmalarida tadbirlarida bu hamma viloyatlarga mashinaga borib viloyatni o'zi yarasi har birtasini o'zining tarixi bor. Bu tarixi bor. O'sha tarixni yengilab o'ylaymanki bunaqa o'yinlar ham har viloyatlarda tashkil qilinadi. Hali ko'plab faxriy futbolchilarimiz bor, ularni yig'ib olib boramiz. O'ylaymanki, bayram maqsadida bo'lishi kerak, chunki bu yoshovchi ibrat O'zbekiston faxriylarini ko'rish. 110 yilligiga bag'ishlangan hozirgi yoshda bo'lsa ham 60-70 ga chiqqan mana Erkin aka, To'lagan aka shu yerda sog'lom Abdurayevni bu sog'lom turmush tarziga targ'ib etish ham Rashan aka, so'nggi savol, joriy yilgada shu Superliga raqobat davridosh bo'lishi kutilmoqda. Qaysi klublarning imkoniyatini yuqoriroq baholaysiz? Joriy mavsum. Endi chempionat endi boshlandi. Menga endi terma jamoani murabbiy sifatida menga endi kim yutishi emas, qanday futbolchilar o'sib chiqishi men uchun muhim. Yosh futbolchilar mana shu porlab chiqsa menga biz uchun mana shu terma jamoa masalan Bunyodkorda mana 2020 o'yinchilari 3-4 tasi asosiy tarkibda quvontiradi albatta. Shunaqa qilib o'tishadi. Boshqa klublarda ham shu narsa ro'y berursa o'ylaymanki yosh futbolchilar o'zimizniki ham va raqobat ham kuchaygan, jamoalar tayyorgarlik yaxshi qilishgan.
navbahor, paxtakor, o'ylaymanki har doim bunday bu AGMK hali endi boshqa nasaf jamoalari hammasi o'ylaymanki imkoniyat hammasi. Men uchun eng qizig'i har bitta jamoada yosh o'yinchilarning ochilishi. Bugun o'yin haqida fikrlashamiz. Bo'ladi, bo'ladi. Jamoasi faxrlari haqida. Большой праздник здесь в Казахе. Hamda Jizzax viloyati faxrlari haqida. Что руководство Хаким сам приехал и получился действительно праздник 110-летия узбекского футбола. O'yinlar yakunlandi. Barchangizga, barcha ishtirokchilarga faxrlarimizga. Chiroyli o'yin ko'rsatganlar uchun. Команда играет здорово. Tashakkur bildiramiz. Barcha futbolchilarga tabriklayman. Спасибо вам. O'zbekiston futbol yulduzlari hamda Jizzax futboli faxriylari o'rtasidagi uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Hisob 3-3 yakunlandi durang va hozir O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Kozim aka Qayyufni suhbatga tortamiz agar ulgursak ketlardan yugurib. Kozim aka? Kozim aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hali ham baqvatsiz, orqangizdan yugurib yetolmadik hozir. Sizni sahnada ko'rganmiz. Hozir xuddi sahnada qanday bir erkin ijod qilsangiz, maydonda ham shunday ko'rdik. Yosh sezilmadi. Rahmat. Rahmat. Avvalambor men endi yoshligimdan futbol o'ynayman. Juda ham yaxshi ko'raman shu sport turini. Mana bugun ham Jizzax shahrida o'sha 10 yilligi o'zbek futbolini yubileyiga mana bag'ishlangan katta bir tadbir bo'lib o'tdi. Mana bu yerda bizani shu faxriylarimiz, futbol faxriylarimiz va Jizzaxi o'sha faxriylari bilan birgalikda mana uchrashuv qildik. 3-3 hisobi qayd etildi. Bu demak do'stlik, yana bizani bo'lgan bir-birimizga bo'lgan munosabatimiz. Men mana shu fursatdan foydalanib barcha futbol muxlislarini 110 yilligi bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Allohim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin va bizani o'zbek futbolimizga ko'proq muxlislik qilsin. Qozibek, odatda bunday o'yinlarda hisob durang bo'ladi, lekin bugun ssenariyga o'xshab oldindan bir ssenariylashtirgani bilinmadi. Hamma golda hech kim hech kimga yon bermadi. Yo'q, yo'q, bunaqa ssenariy yo'q edi o'zi. Lekin mana o'zingizlar ko'rdinglar-ku, guvoh bo'ldinglar. Hech kim hech kimga aytgan nima qotgan yo'q, hamma jon Jabborga berib, xullas kalam chopfatdi, bosh qotdi. Hattoki ular oldiga ham chiqib olishdi. 3-2 qilib, yo keyin oxirida mana 3-3 bo'ldi. Ha, 3-3 bo'ldi. Biz xursand biz. Mana shunaqa tadbirlar ko'proq bo'lsa, biz bu endi bu shaxsiy namunada bu yoshlarimizga mana shu yoshda ham kirib, mana katta maydonda chop yurib bu kichkina Paragvay o'yin emas, futbol o'yin emas, bu katta stadionda chopib u yoqqa borib kelishi o'zi ham bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu sabab bo'lsa ham kerak, biz mana haligacha chopib yuribmiz. Qozim aka, mana ertalab ko'p guvoh bo'lardik o'sha Paxtakor stadion atrofida tong jamoasi bo'lardi, yugurardilar, o'ynardilar, hatto Qozog'istonga ham borib kelardilar bir necha marotaba. Bu tong jamoasining faoliyati bugungi kunda davom etyaptimi? Hozirgacha mana tong jamoasi bor. Oldin oqsoqollardan mana birodar Abdurahim bo'lardilar, Bahodir Ibrohimov. Hozir mana Erkin aka, ha, birodar ekan borlar, baribir boshqosh bo'lib turadilar. Mana Nabaga Jurayev, Bahrom Battohovich, mana men endi sekin-sekin oqsoqollarga kirish. Mana hozir o'sha qabul qilayotganimizda hamma jamoa bir jam bo'lib, o'sha oqsoqollar yig'ilishib qabul qilishayotganda mana shunaqangi shunchaki ko'chadan duch kelgan odam kelib u komandaga kira olmaydi. O'sha o'ynaydigan, biladigan va hokazo odamlik taraflari. Men kelganimga mana 30 yildan oshyapti. Haligacha mana shunaqa ochuv qishin yozin ochuv maydonda to'p suramiz. Ertalab soat 7 da boshlanadi bu. Haligacha faoliyatini davom ettiradi. Menimcha keyinchalik ham mana hozir yoshlarimiz kelyapti. Biz o'sha urf odatlarimizni, o'sha shohonalarda yig'ilib turishlarimiz, tug'ilgan kunlarni o'tkazishlarimiz ularni hammasini ularga aytib turamiz. Mana Xudoga shukr, sekin-sekin ular ham mana davom ettirishadi. Rahmat, davomli bo'lsin. Sog' bo'ling. Eslarish uchun chiqsin. Bir de.
Qadrli muxlis, Jizzax bo'ylab uyushtirayotgan sayohatimiz davom etadi. O'zbek futbolining 110 yilligiga bag'ishlangan tadbirlarning bugun 2-kungi dasturi. Demak, bugungi dasturni biz bevosita Sog'diyona markaziy stadionida olib boryapmiz. Bu yerda hozir mana qo'shimcha maydonda futbol festival o'tkazilyapti. 10 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolajonlar, qizlar hozir mazza qilib futbol bilan shug'ullanishyapti. Hech qanday bosim yo'q, hech qanday yuklamalar yo'q. Shunchaki bugun mazza qilib turli xil o'yinlarni o'ynashyapti. Xullas, futbol festivali bilan boshlandi 2-kungi dastur va bir necha daqiqalardan so'ng biz manzilni o'zgartiramiz va Sog'diyona akademiyasiga tashrif buyuramiz. Futbol federatsiyasi rahbariyati, umuman faxriylarimiz bilan birgalikda aynan Sog'diyona akademiyasi yangi qurib bitkazilyapti. Bu hozir qurilishlari davom etyapti. Tanishamiz. Xullas, akademiyadagi bugungi holat. Undan keyin 3 avlod uchrashuvi ham o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bugun 3 avlod uchrashuvida bizga xabar berishlaricha Odil Ahmedov ham ishtirok etadi va sovg'alarni yosh futbolchilarga taqdim etadi. Kunning ikkinchi yarmida esa asosiy tadbirlar o'tkaziladi. Mana shu siz ko'rib turgan Sog'diyona markaziy stadionida tadbir o'tkaziladi. Unda o'sha bugun Sog'diyona Olimpik jamoalari o'rtasidagi Superliga uchrashuvi oldidan katta konsert dasturi uyushtiriladi. Tohir Sodiqovning tashrifi kutilyapti. Bu Aziz To'xtamurodov uchun alohida, chunki Aziz aynan bolalar guruhining fanati hisoblanadi. Xullas, keyin o'yindan keyin mushakbozlik bo'ladi. Xullas, birgalikda kuzatib boramiz. Ish qilib Olimpik jamoasi bugun katta bayramga biroz zo'r tushirib qo'ymasin. Sog'diyona jamoasi men uchun bugun hali bir qozon sekin taxmin qilayman. Har holda bizni kuzatishda davom eting. Hammasi hali oldinda. Qadrli chempionat sayti muxlislari, biz ayni daqiqalarda Sog'diyona markaziy stadiondamiz. Mana hozir katta bir bezatish ishlari davom etyapti. O'zingiz mana guvoh bo'lishingiz mumkin, oxirboy ko'rsatishingiz mumkin. Stadionda katta hajmdagi o'sha bezatish ishlari olib borilyapti. Bugun aynan mana shu stadionda katta futbol bayrami o'tkaziladi. Ana bahoriy kayfiyatni ulashuvchi daraxtlarni ko'rsangiz bo'ladi. Xuddi bir gullagandek bir jonlilikka o'xshaydi. Xullas, bu yerda bugun katta futbol shousi o'tkaziladi. Sog'diyona va Olimpik jamoalari o'rtasidagi uchrashuv oldidan stadion va'da berishyapti, muxlislar bilan liq to'la bo'ladi va asosiy sektorlar oq libosga burkanar ekan bugun Sog'diyona jamoasi Olimpikka qarshi o'yin va men hozir ko'rish mumkin, bu yerda katta-katta o'sha kolonkalar olib kelib qo'yilgan. O'yin oldidan katta shou konsert dasturi o'tkaziladi. Biroz avval aytganimizdek, O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Tohir Sodiqov va bolalar guruhi bugun mana shu stadionda muxlislarga ajoyib bir onlarni taqdim etishadi. Demak, hammasi oldinda, eng yaxshilari bizni kuzatishda davom. Kuruşumuz 2021 yıl Ağustos ayında başlaganız. O şu Sweden stoyumuz 36 milyar 300 milyon sonra taşkılı bulgan. Proyekt kılıngan. Yani şundan tribunamız, 3'te stadyonumuz buladı. 3'te stadyon kuruladı. Bir spor zal, basleyin. Bir uçuyumlu blogumuz var. Aşkana, stalovoy, bir kütüphane. Ne çünkü bambu, tabii maydan, tabii katmanlı maydan. Tabii maydan, ikna işte suni kaplamalı maydan kuruladı. Bu tabii ikna suni kaplamalı olur. Bunu biz ne kayıp tutmuştu? Bu Sog'diyona, Sog'diyona Profesyonel Futbol Kulübü Bola Osmurlar Akademiyasiga şu tashkil qilinyapti. O'sha prezident tashriflarida aytib o'tilgandan keyin bitta o'sha qurilishlari davlat tomonidan mablag' ajratilib, hozir kabinni qarorlari ham tayinlanyapti. Bitta o'sha akademiyada bolalar 6-6 sinfdan to o'sha 12 yoshdan 19 yoshgacha bo'lgan bolalar shunday tarbiyalanishadi. Yotog'i, oshxona, yotoqxona, o'quv korpusi hammasini qilib
berilyapti. O'sha mana Mahmud Tigri ham ko'rsanglar bo'ladi. Basseyn suzish havzasi bor, gimnastika zali bor, konferens zal, trenajyorlar zali qilib berilyapti. İçide yine alohida mini futbol maydoni ham tashkarildi. Qiberiladigan birinchi qavat shu mini futbol maydoni, yopiq mini futbol. Bu yerda Jizzaxda mini futbol juda rivojlangan, o'sha uchun bu yerda ham innovatsiya olib bordi. Qachon foydalanish topshiriladi? Reja bo'yicha? Reja bo'yicha sentyabrda topshiramiz. 22 sentyabrda. Mustafa. Saqlilidan keyin sentyabr, oktyabr bo'ladi. Topshirildi. Syomka qilib, pamyatda tabiiy maydonni uchun o'tini ekishgan. Qadrli chempionat sayti muxlislari, davom etar sayohatimiz. Demak, o'zbek futbolining 110 yilligiga bag'ishlangan tantanalar Jizzax viloyatida o'tkazilyapti. Bugun 2-kun, biz ayni daqiqalarda Qipchoq mahallasi deyishar ekan mana yon tomonni. Mana bu esa Yetim tog' deylar ekan, chunki bu yerda birgina tepalik bor ekan. Shu Yetim tog' nomi bilan shu mahalliy aholi tomonidan nomlanar ekan. Bu yerda Sog'diyona jamoasining akademiyasi bunyod etilyapti. Mana shunday bir katta maydonda kattagina pul mablag' ajratilgan va bu yer nasib qilsa 22 sentyabrga foydalanishga topshirilishi rejalashtirilyapti. Katta maydonda 3 ta futbol maydoni bo'ladi. Bittasi tabiiy, mana hozir tabiiy maydonni chimini yotqizishgan va 2 ta sun'iy qoplamali maydon bo'ladi. Bundan tashqari o'quv binosi ham bu yerda qurilyapti. Mana hozir ko'rsatishingiz mumkin Oqiljon. O'quv binosi, bu yerda basseyn bo'ladi, yopiq turdagi va konferens zal, xullas yotoqxona, hamma-hammasi mana shu bir kompleks bo'lib, bu yerda nasib qilsa bolajonlarga topshiriladi. Juda ham bir qulay joyda joylashgan. Bir tomoni o'sha tepalik, ikkinchi tomonida suv oqib o'tadi va bu suv esa o'z-o'zidan tabiiyki o'sha kunning issiq paytlarida salqinlik berib turadi. Katta hajmdagi ishlar olib borilyapti, bunyodkorlik ishlari. Umid qilamizki, bu akademiya foydalanishga topshirilgandan so'ng nasib qilsa bu yerdan iste'dodli futbolchilar yetishib chiqadi. Darvoqa bir narsani aytish yodimdan chiqibdi, o'sha bu yerga men 3-4 yil avval kelgan edim. Bu yerda o'sha bitta katta sun'iy tabiiy qoplamali maydon bor edi va bu yerda Muhammedchin tajribali murabbiy faoliyat olib boradilar. Jasur Hasanov, Sardor Rashidov kabi futbolimiz yulduzlarining ilk murabbiyi. Aynan shu yerda ular dastlabki futbol qadamlarini tashlashgan va Sardor Rashidov aytib borgan mavzuga jihati mana shu tepalikka o'sha mashg'ulotlar paytida masalan hamma o'sha guruhdagilar 10 marta chiqib tushadigan bo'lsa, Sardor Rashidov mashg'ulotdan keyin ham alohida qolib qo'shimchasiga yana o'sha mashg'ulotlarini davom ettirgan ekan. Bu tabiiy shunday bir ko'rinishdagi mashg'ulot maydon desak ham bo'ladi. Xullas, bizni kuzatishda davom eting. Biz sizlarga eng yaxshilarini ilinishda davom etamiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Ko'rganimdan juda ham xursandman hammalaringizni. Bugun bizani Jizzax Olimpiya zaxiralari kolleji maydonida biz hozirda futzal jarayonini ko'rdinglar. Bizning asosiy vazifamiz, ya'ni o'sha kollejimizning asosiy vazifasi bu chempionlarni chiqarish, bayrog'imizni yanada yuksaklarga ko'taradigan yoshlarni tarbiyalash, sportimizni rivojlantirish. Endi faxrlansak bo'ladi, bizdan ham juda ham ko'p sportchilar chiqqan mana. Qaysi Superliganing turli xil jamoalarda bizning o'quvchilarimiz bor. Bokslarda aytsak bo'ladi, erkin kurash, taekwondo, sportning xohlagan turingizda Jizzaxlik, aynan Jizzax Olimpiya zaxiralari kolleji vakillarini ko'rish mumkin. Biz bu ishlarni davom ettiramiz, ularni tarbiyalashda davom ettiramiz va albatta ularga kerakligicha malaka, ko'nikma, butun bir kattagina rahbariyat bilan bizning juda ham katta bir ahil jamoamiz bilan bunga yetishamiz degan umiddaman. Katta ta'mirlash ishlari boshlandi. Sizlarga ham ma'lumot bersangiz, ta'mirlashdan keyin yana qanday qo'shimcha bir binolar hozir aytishyapti. Bo'lmagan qurilayotgan futzal bo'lmoqchiman. Ha, bizda shu paytgacha futbol asosiy katta futbol maydonimiz yo'q edi. Shuning uchun bizda yangi sun'iy maydon qurilish ishlari davom etyapti. Bundan tashqari yangi bir yotoqxona uchun qurilish ishlari davom etyapti. Yangi o'quv bo'limimiz uchun yangi o'quv korpusi tashkil qilishdi.
va bundan tashqari mana bu joylar ham hammasi katta ta'minlash ishlari amalga oshiriladi. Qadrli muxlislar, davom etamiz. Biz ayni daqiqalarda Olimpiya zaxiralari kollejimiz, Jizzax Olimpiya zaxiralari kolleji, boshqa tilda aytganda Jizzax o'zida ketamiz. Bu yerda o'zbek sportiga turli yo'nalishlar bo'yicha mashhur sportchilar yetishib bergan maskan hisoblanadi. Bobosman Baturov, bokschimiz aynan shu yerda tahsil olgan. Undan tashqari futbolchilardan Sardor Rashidov aytishimiz mumkin, Bahodir Pardayev ham aynan shu yerda o'qigan. Xullas, har bir yo'nalish bo'yicha mashhur sportchilar aynan shu yerda yetishib chiqqan. Hozir biz sizlarni aynan Jizzax Olimpiya zaxiralari kollejiga taklif etamiz. Bu yerda bunyodkorlik ishlari boshlab yuborilibdi. 2000-yilchi yillar oporasida foydalanishga topshirilgan. Mana bu yil 22 yil to'ldi. Shu boisdan ham biroz ta'mir talab bo'lib qolgan. Hozir ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Narxida o'zroq joy bor edi-yu, uni foydalanish imkoniyati ham. Bunga pul alıp koşuyoruz, pul alıp koşuyoruz.